Assalomu alaykum o'quvchilar. Bugun sizlar bilan biz async await mavzusini o'rganamiz. Xo'p, kelinglar async kalit so'zidan boshlaymiz. Xo'p, async kalit so'zi bilan biz funksiya yaratamiz. F deb nom beramiz. Xo'p, kerak emas. Return 1. Xo'p, buni async kalit so'zi bilan yaratilgan funksiyani oddiy funksiyadan nima farqi bor? Xo'p, funksiya har doim promise qaytaradigan bo'lib qoladi. Ya'ni funksiyamiz hozir 1 qaytarmaydi. Funksiyamiz promise qaytaradi. Va u return qilayotgan birini o'sha promise resolve qilib qaytaradi. Ya'ni mana tekshirib ko'rishimiz mumkin. Let promise say f funksiyasini mana chaqirdik. Xo'p, endi biz promise ni chaqiramiz. Nuqta. Ishlatib ko'rishimiz kerak. Bu ham shart emas. F ni o'zi bilan ham ishlatishimiz mumkin. F bizga promise qaytaradi. Xo'p, biz unga then metodini chaqiramiz. Then alert. Alertga 1 ni chiqarib berdi. Ya'ni endi funksiyamiz return qilib yozilgan mana shu qiymatini qaytarmaydi-da, promise qaytaradi. O'sha promise resolve qilib mana shu qiymatni 1 ni qaytaradi. Shunda f bizga promise qaytardi, biz o'sha promise ga then metodini chaqirdik. Va then o'sha promise ning resolve qilgan qiymatini alertga chiqardi. Tushunish juda ham oson, oddiy. Xo'p. Xuddi mana shu kodimiz mana bu narsaga teng. Mana async o'chiramizda. Return ni ham o'chiramiz. Xo'p. Promise resolve 1. Mana shu kodimiz bilan yuqorida biz yozgan kodimiz bir xil natija beradi, bir xil qiymatga ega bo'lgan kod. Faqat mana bu usul ancha qisqaroq va foydalanishga qulay usuli. Xo'p. Keyingisi await kalit so'zi. Await kalit so'zi har doim async kalit so'zi bilan yaratilgan funksiyalarning ichida yoziladi. Agar oddiy funksiyaning ichida biz await kalit so'zidan foydalansak, bu xatolik yuzaga keltiradi. Xo'p, hozir foydalanib ko'ramiz. Xo'p, bitta funksiya yaratamiz. Xo'p, async kalit so'zi bilan funksiya yaratamiz. Xo'p, nomi f bo'ladi. Xo'p, promise. Xo'p, new. Xo'p, bor aytibdi. Telefon puli yo'q-ku. Chiq. Chiq, qaytib kirma xonamga, xafa qilding. Xo'p, new promise yaratib olamiz. Qiladigan ishi esa set timeout. Xo'p. Resolve qilsin. Bajarildi. Xo'p, bajarildi va buni 1 soniyadan keyin amalga oshirsin. Xo'p, endi biz let result. Xo'p, await kalit so'zidan foydalanyapmiz. Qaranglar, await kalit so'zi va promise. Mana bu promise mana shu o'zgaruvchiga teng. Xo'p. Endi ya'ni promise obyektga teng demoqchiman. Endi alert result chiqaramiz. Xo'p, qani yangilaymiz. 1 soniyadan keyin
Biz f funksiyasini hali chaqirganimiz yo'q. Mana chaqirdik endi. Bajarildi deb 1 soniyadan keyin chiqaryapti. Xo'p, xullas await kalit so'zi nima qiladi? Await kalit so'zi mana shu promisimizda ishlatadi. Qaranglar, promise ishlab bo'lgunigacha funksiya to'xtab turadi. Misol uchun mana bu 1 soniyadan keyin ishlaydi-ku set timeout. Xullas promise ni ishlab bo'lgunicha mana bu tagiga yoki tagidagi kodlarga o'tmay turamiz. Mana shu yerda qotib kutib turamiz 1 soniya. 1 soniyadan keyin set timeout ishini tugatib, resolve qilib bajarildini qaytaradi. Shunda result degan o'zgaruvchimiz bajarildi degan stringga teng bo'ladi. Promise obyektiga emas, bajarildi degan stringga teng. Xo'p. Bu bizga nima foyda, nima imkoniyat beradi? Bu bizga then yoki catch, finally metodlardan foydalanmasdan promise ning resolve va reject qilgan qiymatlarini olishimizga, o'qishimizga yoki foydalanishimizga imkoniyat beradi. Va then va catch metodlari esingizda bo'lsa, oxirida ishlardi. Bundan oldingi darsimizda mikrotask mavzusida ko'rib chiqqandik, ular mikrotask queue degan jadvalda navbatda turadi-da, sinxron kodlarimiz hammasi ishlab bo'ladi. Oxirida ular ishlar edi. Lekin await orqali biz promise obyektini qiymatini olishga harakat qilsak, oxirida emas, hozir ishlaydi u va u ishlab bo'lgunigacha funksiya qotib turadi. Kutib turadi, butun kodlarimiz kutib turadi. Xo'p, va await kalit so'zini xato ishlatiladigan holati bor. Qanaqa holat? Async kalit so'zi yozilmagan funksiyalarda ishlatishadi. Mana o'zi qizil bo'lib, xato ham bo'lib qoldi. Mana xatolik. Har doim async kalit so'zi bor bo'lgan funksiyani ichida ishlatish kerak uni. Xo'p. Endi ko'rib chiqadigan narsamiz. Sizlar bilan biz oldingi darslarimizda show avatar degan funksiya yaratgandik. U funksiyamiz GitHub profilimizdan GitHub profilimizdan ma'lumotlarimizda olib keladi va o'sha ma'lumotlarimiz orasidan rasmimiz qayerda turganligi manzilini olib, ekranimizga o'sha rasmni chiqarardi. Aynan shu narsani hozir biz async va await kalit so'zlari orqali bajaramiz. Kodimiz qanchalik qisqa, qanchalik tushunarli bo'lganini tugatganimizdan keyin ko'ramiz. Async orqali funksiya yaratamiz. Nomi show avatar. Xo'p, parametr kerak. Parametr kerak emas ekan, ichidagi kodlarimiz bajaradi. Let response. Xo'p, await kalit so'zi. Fetch funksiyasini chaqiramiz. Xo'p, qiladigan ishi esa xo'p, hozir bizda baribir aniq qayerdandir ma'lumot olib keladigan havolalarimiz yo'q. Shuning uchun biror o'zimiz havola beraveramiz. Xo'p, let user await kalit so'zi response nokta JSON. Hop. Let GitHub hop user GitHub response ekan. Response await kalit so'zi yana fetch. Yana birorta manzil berishimiz kerak, chunki fetch shu manzildan borib ma'lumotlarimizni olib keladi. Hop. Keyin let GitHub user bo'ladi bunisi. GitHub user mana await kalit so'zi yana. Hop, qiladigan ishi GitHub response dan .json metodini chaqirish va endi DOM ga aloqador ishlar boshlanadi.
document create element. Hop, image elementini yaratib berish kerak. Image elementini biz hop srk xususiyatiga GitHub userdan hop avatar URL degan xususiyatini beramiz. Qiymat qilib. Hop, image'imizga class beramiz. Class list. Yo, class name ekan. Class name. Hop, promise avatar deb qo'ydik. Va HTML'imizga uni qo'shamiz domimizga. Document body append. Hop, image elementimizni qo'shamiz. Yana await kalit so'zi. New promise qiladigan ishi esa set timeout. Hop, set timeout ichida resolve qilish kerak. Unda callback funksiya berishimiz ham kerak bo'lmaydi. Resolve qilamiz. Keyin shunchaki hop 3 soniyani beramiz. 3 soniyadan keyin resolve qilish uchun hop image.remove hop return GitHub user. Hop, kodimiz tayyor. Hop, bu bizda async.await orqali yozgan kodimiz. Endi sizlar bilan oldingi darslarimizda odatiy promiselar orqali yozgan kodimizni ko'rib chiqamiz. Hop, adashmasam mana shu yerlarda bo'lish kerak. Hop, show avatar funksiyasi qayerda edi? Error promise chainingda ko'rib chiqqanmidik uni. Mana. Hop, e'tibor beramiz qanchalik katta kod bo'lgan. Qani? Mana topdim. Hop, mana shu kodimizning hammasi o'sha darsimizda yaratilgan va o'sha ishlarni qilardi. Mana buni o'zi ekan. Hop, bu kodga qaranglar, qanchalik tushunarli kod, lekin bunga qaranglar, undan ham tushunarliroq. Hop, bu qanaqa ishlayapti? Show avatar funksiyasini chaqiramiz. Show avatar. Hop, fetch funksiyasi ishlaydi. Shu manzilga boradi, shu manzil bo'yicha ma'lum faylda oladida bizga promise qaytaradi. Await kalit so'zi o'sha promiseni ishlatib, u resolve qilgan natijani response ga qiymat qilib beradi. Hop, keyin user degan o'zgaruvchi yaratilib, response o'sha qiymatini JSON metodidan chaqiradi. JSON ham bizga promise qaytaradi. Await kalit so'zi o'sha promiseni ishlatadi-da, u promise ishlab bo'lgunigacha funksiyamiz kutib turadi. Mana shu narsani yodingizga tursin, bu muhim qismi. Await kalit so'zi bilan biz promise'ni ishlatyapmizmi? Promise ishlab bo'lgunigacha funksiya mana bular kutadi. Aytaylik 10 soatdan keyin ishlasa ham kutib turadi. Hop, qiymatini qaytaradi, resolve qiladi, resolve qiymatini user degan o'zgaruvchiga qiymat qilib beramiz. Keyin yana fetch promise qaytaradi, promise resolve qilgan qiymatni GitHub response ga qiymat qilib beramiz. GitHub response ga JSON ni chaqiryapmiz, u ham promise qaytaradi, promise qiymatini, promise resolve qilgan qiymatni GitHub user ga qiymat qilib beramiz. Dokument bularni bilasizlar, yaratilyapti, qo'shilyapti. Hop, await kalit so'zi orqali promise ishlatyapmiz. Yaratyapmiz ham, ishlatyapmiz ham. Hop, 3 soniyadan keyin resolve qilgan deyapmiz. Hop, resolve qilib birorta qiymat bermayapti, lekin hop, biz to'g'ri-da, shart ham emas, chunki birorta o'zgaruvchi yo'q-ku qiymatini oladigan. Prosta 3 soniyadan keyin 3 soniya kutishi uchun kerak bu kod bizga. Yodingizda bo'lsa, mana bu kodimizda biz yozganmiz kod 3 soniyadan keyin rasmni o'chirib tasha, 3 soniyadan keyin resolve qilgin ham deganmiz.
Bu yerda esa 3 soniya kutib turadi. Keyin mana bu kodda ishlaydi-ku. 3 soniyadan keyin demak rasm o'chadi va GitHub browser return qilinadi. Juda ham tushunarli. Mana bu yer bu kodimizda zen orqali bir-biriga qiymat berilyapti. O'zidan oldingi callback funksiyani qaytargan, promisini qaytargan qiymat olinyapti, lekin bu yerda aniq ketma-ketlik juda ham tushunarli. Xo'p, shuning uchun ham async va awaitdan foydalanish ancha qulayroq. Xo'p. Davom etamiz. E'tibor bergan bo'lsanglar, barcha yangi o'rgangan mavzumizda qulayroq qiladigan kodlari doim darsda oxirida o'rgatiladi. Xo'p. Va bir jihat bor. Async va await kalit so'zi bu biroz yangiroq bo'lganligi uchun eski brauzerlarda ishlamasligi mumkin. Eski brauzerlarda ham ishlashi uchun shunchaki qausni ichida yozishimiz kifoya. Hop, async. Hop. Let response await fetch funksiyasi mana. Let user await response .json. Hop, mana shunday qilib yozsanglar, eski brauzerlarda ham ishlaydi. Lekin nima uchun eski brauzerlarda ham ishlashni o'rgatyapmiz? Sababi sizlar kod yozish, veb-sayt tayyorlash jarayonlaringda eski saytlarda to'g'rilashlaringga to'g'ri kelib qolishi mumkin yoki yaratayotgan saytlaring eski saytda ham ishlashi, eski brauzerlarda ham ishlashiga to'g'ri kelib qolishi mumkin. O'shaning uchun o'rgatib ketyapmiz. Xo'p. Await kalit so'zi. Xo'p. Zenable'lar bilan ham ishlaydi. Ya'ni zenable ham bizga promise qaytarardi-ku, ya'ni class yoki funksiyaning ichida zen metodi bor bo'lsa, uni ham promise deb qabul qilardi va u qaytargan qiymatni, ya'ni u promise ni ishlatib result yoki reject qilardi. Await kalit so'zini u bilan ham ishlatishimiz mumkin. Hop, class zenable. Hozir biz qaysi anaqadamiz? To'g'ri qilyapmiz. Zenable constructor. Hop, number qiladigan ishi esa this-da hop number xususiyatiga teng qilib beradi numberni. Bo'ldi. Va zen metodini yaratamiz. Hop, unga resolve va reject parametrlarini beramiz. JavaScript o'zi bu parametrlarga argumentlarni beradi. Alert qilib hop, qiladigan ishi shu resolve qilish bo'ladi va nimani qaytaradi? This-da number xususiyatini hop 2 ga ko'paytirib qaytaradi. Bu ishni 2 soniyadan keyin amalga oshirsin. Va biz endi async kalit so'zi orqali funksiya yaratamiz. Nomi f, parametr kerak emas. Hop, ichida nima ish qilamiz? Let result. Hop, await kalit so'zi bilan new zenable. Hop, birni beramiz. Hop, bu yerda nima bo'ladi? Bu yerda hozir alert. Hop, zenable kalit so'zi bilan biz yangi obyekt yaratamiz. Obyektimizda number degan xususiyati bo'ladi va zen klassimizda zen degan metodi borligi uchun JavaScript buni promise deb qabul qiladi va shu promiseimizni shu yerda ishlatib 2 soniyadan keyin ishlaydi-ku mana bu state timeout metodi. Demak, mana shu yerda kodimiz 2 soniya to'xtab kutib turadi. Mana bu set timeout
zenimiz ishlab bo'lishini 2 soniya kutib turadi. 2 soniyadan keyin resolve qilib, numberni 2 ga ko'paytirib resolve qiladi. Number 1 ga teng, chunki biz 1 berganmiz mana. Xo'p, demak, resultimizning qiymati 2 ga teng. Xo'p, alertga ketish kerak xullas. 1 2 yana F ni chaqirmabmiz. 1 Xo'p, nima muammo? F ni chaqirdik. New enable hammasi bor. Resolve this number 2 ga ko'paytirib qaytarish kerak. Mana endi chiqdi. Yo'q, bu mana bu ishlab ketdi, bu kerak emas. 1 2 mana 2 soniyadan keyin chiqyapti. Xo'p, bu ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Xo'p, keyingi ko'rib chiqadigan narsamiz. Xo'p. Async kalit so'zini class metodlariga nisbatan ishlatish. Class yaratamiz. Waiter. Xo'p. Ichida async kalit so'zi bilan Xo'p, nomi wait bo'ladi. Parametr kerak emas. Qiladigan ishi return async promise reject. Xo'p, nimanidir yodimizdan ko'targandaymiz. Promise resolve qilmoqchi edim. Resolve 1. Async kalit so'zini yozib qo'yibman. Await qilmoqchi edim. Await. Mana endi joyiga tushdi. Xo'p. New waiter. Xo'p, funksiyani chaqiryapmiz. Xo'p. Funksiyani chaqiryapmiz va bu klassni chaqiryapmiz. Klass bizga obyekt qaytaradi. U obyektni esa biz waiter metodini ishlatamiz. Wait metodi demoqchi edim. Wait metodi. Wait metodi nima ish qiladi? U bizga promise qaytarish kerak. U qaytargan promiseni biz ishlatamiz. U ishlaydi. U biror bir natijani resolve qiladi. Birda resolve qilyapti. O'sha resolve qilgan natijasini keyin then orqali alertga chiqaramiz. Mana 1. Xo'p, agar mana shu yerga biz birorta vaqt qo'yganimizda edi, promise ishlash vaqtini kutib turgan bo'lardi bizda anaqamiz. Nima deyapsizmi? Kodlarimiz kutib turgan bo'lardi uni ishlashini. Shunday qilib, await kalit so'zini class metodlarga nisbatan ham ishlatishimiz mumkin. Xo'p, xatolar bilan qanday ishlaymiz? Ya'ni async kalit so'zi va await orqali xatolar qanday tutiladi? Funksiya yaratamiz. Nomi f. Xo'p, qaytaradigan qiymati async. Xo'p, promise reject. Yana async yozib qo'yibman. Await qilmoqchi edim. Await reject qilib new error. Xo'p, qaytaradigan narsasi xatolik mana. Xo'p, nima deb o'ylaysizlar? Shu xatolikni endi kim tutadi? Xatolik qayerga ketadi? Xatoligimiz Windows obyektiga o'tib ketadi. Funksiyani chaqirganimizdan keyinda mana xatoligimiz Windows obyektiga o'tib ketdi. Xo'p.
nima uchun Windows obyektiga o'tib ketyapti? Chunki mana shu yozgan kodimiz bu yoqda mana bu yozgan kodimiz bilan teng. Reject emasda. Hop, throw orqali xatolik otib yuborimiz bilan teng. Xatolik 2 mana. Bunisini o'chirib turamiz. Xo'p, mana xatolik 2. Throw orqali xatolikni otib yuborishimiz bilan teng bo'ladi bu narsa. Xo'p, unda biz xatoliklarni qanday qilib async orqali yaratilgan funksiyalarda tutib qolishimiz mumkin. Uning uchun biz tray catchdan foydalanishimiz kerak. Xo'p, async orqali mana funksiya yaratamiz. F. Xo'p, tray catchda sizlar bilan oldin ham o'tganmiz. Trayning ichiga kod yozamiz. Agar xatolik bo'lsa, catchga xatolikni otib yuboradi. Await. Hop, fetch. Hop, bla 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 mana. Ya'ni xato link beryapman. Fetch bizga promise qaytaradi. Promise esa reject qilib xatolik qaytarish kerak. Hop, catchda esa o'sha xatolikni alertga chiqaramiz. Error. Mana. Xo'sh, funksiyani chaqirish yana yodimizdan ko'tarilyapti. Xo'sh, nimanidir xatolikka yo'l qo'ydik. Response awaitni joyga qo'ydik. Trade ichida yozdik, catch ichida yozdik. Xo'p, F ni chaqirdik. Async await hammasi qo'yildi. Xo'p, nimasi xato? Bu yerda hozir boshqa xatolik bo'lyapti. Mana buni olib bunday qilib qo'ysak. Endi yana xatolik bo'ldi, sababi Xo'p, catch blokiga xatoligimiz o'tishi kerak va alertga error chiqarish kerak. Tekshiraylik, o'zi catch blokimiz ishlayaptimi? Xo'p, xatoligimiz nimagadir catch blokiga o'tmadi. Xo'p, mana endi davom etamiz. Men xatolikni to'g'riladim. Linkda xatolik yo'l qo'yayotgan ekanman. Xo'p, mana endi natijani ko'ramiz. Mana xatoligimizni alertga chiqarib beryapti. Ya'ni trayda xatolik yuz berdi, xatolikni catchga otib yubordi, catchda xatolikni tutdik. Va biz tray ichida bir nechta kodlar yozishimiz ham mumkin. Bitta narsasini o'chirib ko'ramiz. Mana xatolikni tutib beryapti. Xo'p, va yana nimalarni ko'rib chiqishimiz kerak. Agarda biz funksiya ishini tugatganidan keyin xatolikni tekshirmoqchi bo'lsak, xatomi yoki yo'qmi, unda baribir catch metodidan foydalanishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni f funksiyamiz bizga promise qaytaradi. U qaytargan promiseni biz xo'p, catch orqali xatosini tutamiz. Catch xo'p, alert. Mana xatoligimizni catch orqali tutyapmiz. Xo'p, endi async awaitdan foydalanganimiz ma'qulroqmi yoki promise'da zen va catch metodlaridanmi? Async va await bizga ancha qulayroq, sababi zen va catchni tushunish uchun biroz murakkablik qiladi va zen va catch metodlari doim kodning oxirida ishlaydi. Ikkalasi ham asinxron kod. Async va await orqali yozganimiz ham asinxron kod. Lekin
async va await bilan yozganimizda promisimiz hozir ishlaydi, u ishlab bo'lguncha funksiya kutib turadi. Ya'ni butun kodlarimiz ishlab bo'lib, keyin ishlamaydi async va await. Then va catch esa shunaqa edi. Xo'p, qachon then va catchdan foydalanganimiz ma'qul? Then va catch bizga natijamiz berilganidan keyin natijani ustida ishlash, tayyor natijani biror bir narsa qilish shu uchun kerak bo'lishi mumkin. Xo'p, va agarda biz bir nechta funksiyani ishlatib, ularni ishlab bo'lishini kutib turmoqchi bo'lsak, promise all dan foydalanishimiz mumkin. Bu murakkab narsa emas. Xo'p, orqaroq qaytaramiz. Let result await. Xo'p, qiladigan ishimiz nima? Promise all. Xo'p, uning ichiga bir nechta promiselar beramiz. Fetch. Xo'p, 2 nimada berib tashlaymiz yana. Xo'p, mana shunday. Shunda bu funksiyalarimizni ishlab, bu fetchlar bizga promise qaytaradigan joyda bo'lsa, promiselarimizni ishlab bo'lishini kutib turadi. Hammasi ishlab bo'lganidan keyin o'shanda resultga arrayda qiymat qilib berishadi. Bu murakkab narsa emas, tushunishingiz oson deb o'ylayman buni. Xo'p, shu bilan darsimiz yakuniga yetadi. Topshiriqlarni diqqat bilan bajaringlar.